Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryoda 4 oyoqli chaqaloq dunyoga kelgani aytilgan xabarlar tarqaldi. Ma'lum bo'lishicha, mazkur chaqaloq joriy yilning 28-aprel kuni Sherobod tumanida tug'ilgan. Chaqaloq ikkinchi qismi shakllanmay qolgan siam egizagi bo'lgan. Chala embrionda tananing faqat pastki qismigina rivojlangan. Bola tug'ilishi bilan Samarqand viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markaziga olib kelingan. Mazkur muassasa bosh shifokori o'rinbosari jarroh Dilshod Rahmonovning Kunuzga ma'lum qilishicha, may oyida o'tkazilgan jarrohlik amaliyotida boladagi ortiqcha oyoqlar olib tashlangan. Chaqaloqning ortiqcha siydik pufagi va qo'shimcha jinsiy a'zosini olib tashlash bo'yicha yana jarrohlik amaliyotlari o'tkazish reja qilingan. Ta'kidlanishicha, ayol homiladorligining 26 va 36 haftaligida skrining tekshiruvlaridan o'tgan, biroq shifokorlar bolaning sog'lom ekanini bildirgan va uning shunchaki kindigi o'ralib qolganini aytishgan. Hozirda go'dakning ahvoli qoniqarli va u shifokorlar nazoratida qolmoqda.